Davom etamiz. Avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan mamlakatimizdagi barcha xalqaro va davlat mahalliy yo'llarni qordan tozalash, tuzqum aralashmasini sepish ishlari amalga oshirilyapti. Yo'lsozlar tunu kun mehnat qilishmoqda. Muxbirimiz Mehroj Darxonovning reportaji Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani hududidan o'tuvchi Bektemir Chirchiq Chorvoq avtomobil yo'lida amalga oshirilayotgan jarayonlardan tayyorlandi. Mana şu kor jarayonlarda albatta avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan mana şu davlat va xalqaro avtomobil ahamiyatdagi avtomobil yo'llarini qordan tozalash ishlari qizg'in kechmoqda. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan o'tuvchi 4R12 Bektemir G'azalkent avtomobil yo'ldamiz. Bu joyda ham mana şu Bo'stonliq tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi jamoasi butun texnikasi bilan mana şu hududda avtomobil yo'lda demek qordan tozalash ishlari olib borilyapti. Biz hozir Bo'stonliq tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi rahbari Ruslan aka bilan muloqot qilamiz. Ruslan akadan mana shu jarayonlar haqida ma'lumot olamiz. Bo'stonliq tuman avtomobil yo'llari boshqarmasi, Bo'stonliq tuman avtomobil yo'llari boshqarmasi hozirgi kunda 385 km yo'lga xizmat ko'rsatadi. Shulardan 4R12 Bektemir G'azalkent yo'nalishi, 4R6 Chimyon yo'nalishi, 4R10 Piramida Chorvoq burchumli yo'nalishida maxsus 80 ga yaqin qor tozalagich texnikalar biriktirilgan. Texnikalarimiz hozirgi kunda hammasi tuz, qum aralashmasini sepib, ishchi xodimlarni tuzlanib sepishib, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashmoqda. Yo'llarimiz ko'rib turganingizdek, harakat xavfsizligi bor, ikki tomonlama mavjud, har bir tomonlama harakat ketmoqda. Hozirgi kunda Bo'stonliq tuman yo'llar boshqarmasida 600 tonna tuz zaxirasi, 400 tonna qum zaxirasi mavjud. Ulardan tashqari 11 ming litr yoqilg'imiz mavjud. Ishchi xodimlar 110 ta ishchi xodimlar dejurniy bo'lib, navbatchilik qismida turibdi hammasi. Kechayu kunduz 24 soat ish tashkil qilganmiz. 3 mahal issiq ovqat berilmoqda. Ishchi xodimlarimiz hammasini ko'nglini ko'targan holda Bo'stonliq tumanini yaxshi bilasiz, turizm rivojlangan Bo'stonliq tumanida. Chimyonning o'zida bugungi kunda qanchadan-qancha mashinalar keldi, hech bir qaysini to'xtatmasdan Chimyon, Amirsoy, Bildirsoy yo'nalishlarini ochib qo'yib, harakat xavfsizligini ta'minlamoqdamiz. Ruslan aka, mana biz hozir turgan ushbu hududda hamda transport vositalarini ko'ryapmiz. Amalga oshirilgan ishlarning bu natijasi deb biz baholaymizda. Chunki mana transport vositalari Toshkent shahridan, umuman butun mamlakatimizdan mana shu Bo'stonliq tumanining Purvqor tog'lariga, tog' yonbag'irlariga dam olishga keladi, to'g'rimi? Mana hozir transport vositalari ikkita bo'lma harakat erkin ta'minlanyapti, to'g'rimi? Bu ishlar qachondan boshlandi? Bu ishlar kechasi soat 12 dan taniqib tashkillashtirilgan hamma ishlarimiz. Tuzlar qor yog'ishi boshlanishidan oldin tuz sepishlarini boshlab qo'ydik. Yerlar yaxlab qolmasligi maqsadida 100% tuzlarni sepib qo'ydik. Ishchi xodimlar hammasi harakatda, xudo xolasi uyaltirmasdan yorug' yuz bilan chiqamiz. Yaxshi. Ruslan aka, endi bu navbatchilik qismlarida aynan qaysi bo'limlarda navbatchilik qismlari o'sha qo'yilgan, sababi bu endi davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'lda bu. 4R6 Chimgan Toshkent yo'nalishida 10 ta ishchi xodim, 10 ta mashina, qor suradigan mashinalar, 2 ta avtogreder, 1 dona qor tozalagich busher biriktirilgan. Chimyon yo'nalishida Amirsoy, Bildirsoy, Liner, Piramida yo'nalishlarini to'xtovsiz harakatlantirib turibmiz. Juda ham rahmat sizga kattakon. Haqiqatdan ham biz hozir mana guvoh bo'lyapmiz. Transport vositalari bu kechayu kunduz mana shu transport vositalari yo'llarni qorlardan tozalaydi, to'g'rimi? Hozir qanday, qaysi yo'nalishlarda ishlar olib boriladi hozir? Hozir mana 4R12 anaqa yo'nalishimizda, bu anaqa G'azalkent Chorvoq yo'nalishida 6 ta mashina qo'yganmiz. Hozir bir ko'rsatamiz, xudo xolisi. Qorlarni tozalab, tuzlarni sepib ketamiz Chorvoqqa qarab. Yana boramizda Chorvoqdan orqaga qaytib kelamiz 54-chi kilometrga qarab. Bundan tashqari Chimyon yo'nalishida xuddi shunday yo'nalishda ishlay olboramiz. Ishdan olboramiz. Chimyon yo'nalishida 2 ta mostli KAMAZ qo'yganmiz. O'zbekiston Respublikasi avtomobil yo'llari qo'mitasidan ajratilgan mashinalar bor. 1 mostlilar tekis yo'lda harakat olib boradi, 2 mostlilar yuqori zonalarga, tog'li hududlarga chiqib boradi. Amirsoy, Piramida, hamma yo'nalishlarimiz ochiq, xudo xolisi harakat xavfsizligini ta'minlab turibmiz. Hozir mana shu biz turgan joydan umuman mana shu 4R12 Bektemir mana shu Chorvoq avtomobil yo'li necha kilometr masofasi? 54. kilometrdan 75. kilometrgacha 22 kilometr bo'ladi. 22 kilometrda demak, yo'nalishda. Hamma mana shu 22 kilometr masofada transport vositalari ikki tomonlama erkin harakat qilinyapti. Ikki tomonlama harakat qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, yo'llar ochiq. Ochiq. Demak, biz mana shu yo'ldan to'g'ri Piramidaga, o'sha ekoturizm rivojlangan hududlarga olib boriladi. Turizm rivojlangan hududlar, hamma yo'nalishimiz ochiq. Hamma yo'nalishimiz ochiq. Xudo xolisi, yorug' yuz bilan chiqamiz, uyaltirmaymiz. Yo'llarni yaxlatmasdan harakat qilib
chiroyli harakat yo'nalish qilib beramiz. Rahmat, Ruslan aka. Bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Bana guvoh bo'lyapsiz. Biz mana shu Bo'stoliq tuman yo'llardan foydalanish Untar korxonasi jamoasi tomonidan maxsus texnikalarda mana shu Tor-R Bektemir Chorvoq avtomobil yo'lida tozalash ishlarini olib boryapti. Guvoh bo'lyapsiz, yo'llar hozir ochiq, bemalol poytaxtimiz va respublikamizdan kelgan mehmonlar mana shu Toshkent viloyatining Pirvoqor tog'larini bemalol kelib sayohat qilib, tabiatdan bahramand bo'lishi mumkin. Endi